Taniqli amerikalik bokschi Mike Tyson Tashkent City hududidan uy-joy sotib oldimi? Ayni kunlarda mana shu xabar internet va odamlar orasida ko'p muhokama qilinmoqda. Bu haqda Xalq so'zi onlayn nashri quyidagicha xabar bergan. Amerikalik sobiq bokschi Mike Tyson Tashkent City xalqaro ishbilarmonlik markazida qurilayotgan Gardens Residence turar joy majmuasidan o'ziga uy sotib oldi. Bu haqda Bino Developer kompaniyasi xabar bergan. Ma'lumotlarga ko'ra, mutlaq vazn toifasining sobiq chempioni 2020 yil boshiga qadar qurib bitkazilishi kutilayotgan apartamentdan xarid qilgan. Mazkur uy premium klassdagi hashamatga ega bo'lishi aytilmoqda. Toshkentda Tysonga qo'shni bo'lishni istaysizmi? Yozuv tushirilgan reklamalar ham paydo bo'lgan. Kompaniya vakili, bu shunchaki aytilgan gap emas, balki haqiqatan ham Tyson Toshkentdan uy sotib olganini bildirgan deb yozadi Xalq so'zi onlayn nashri.